Bu oddiy muzlatgichga o'xshaydi, ammo ichida inson hayotini saqlab qolish uchun muhim xislati bor. Dulas shirkati uni Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining vaksinani saqlash talabiga muvofiq ishlab chiqqan. Muzlatgichlarimiz quyosh energiyasida ishlaydi. Quyosh panellaridan tok olgani uchun ham uni quyosh bilan ishlaydigan muzlatgich deymiz. Tunda quyosh bo'lmagan vaqtda ishlash uchun ichida muzlaydigan maxsus suyuqlik bor. Tunda muzlatilgan bu suyuqlik erib, muzlatgich ichidagi sovuq haroratni ta'minlab turadi. Dulas bunday muzlatgichlardan yiliga 2000 ta ishlab chiqaradi. Ular elektr yetishmaydigan qashshoq mamlakatlarga yuboriladi. Endilikda ushbu muzlatgichlar rivojlanayotgan mamlakatlar, ayniqsa Afrikada vaksinani tarqatish va saqlashga yordam beradi. Bizda elektr toki har doim ham bo'lmaydi. Lekin bu muzlatgichda vaksinalarimiz xavfsiz saqlanishiga ishonchimiz komil. Yangi texnologiya mobil telefonlarimizni ishga solib, muzlatgichdagi haroratni tekshirish imkoniyatini beradi. Keyin dunyoning istalgan yeridan turib, muzlatgichdagi haroratni bilish uchun bu ma'lumotni uzatish mumkin. Nigeriyadagi Fenlab shirkati bu muzlatgichlarni nazorat qilish uchun Dulas bilan ishlaydi. Maqsadimiz bu muzlatgichlar tun kun buzilmay uzluksiz ishlashini ta'minlash. Nigeriya dohili 92 mamlakat vaksina olish va xavfsiz saqlash bo'yicha xalqaro ittifoq tuzgan. Pandemiya katta tashvish va muammolar tug'dirgani shubhasiz. Mutaxassislar vaksinalar hayot yana o'z iziga tushishi uchun imkoniyat yaratishiga ishonadi.